Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom bolam. Aka, aka sizni yaxshi ko'raman. Voy bolam, nima? Yaxshi ko'rganda qandoq? Mushuk. Yaxshi, yaxshi bolam. Yo'qotdilar. Darsdan? Yo'q xolam. Ha. O tanaffus. Assalomu alaykum ado. Va alaykum assalom qizim, tez tez gapir. Ado, sizni yaxshi ko'raman. Mana seni asalim yaxshi ko'raman, bilasan, jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Mehr berganingiz juda kattakon rahmat. Hop, hop. Sandan umidimiz katta qizim. Ha, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat qizim. Ha. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, gapni gapiring. Oy, men sizni yaxshi ko'raman. Ha, men ham seni sevaman, yaxshi ko'raman. Jonimni beraveraman senga, bolam. Boringizga shukur, oyi. Ha? Boringizga shukur. Ay, rahmat, bolam. Seni ham boringga shukur, Alloh bergan meva. Alloh uchun yaxshi ko'rasanmi? Ha, Alloh uchun yaxshi ko'rasan. Mana seni Alloh uchun yaxshi ko'rasan. Ayshaxona, Assalomu alaykum oyijon. Sen manimcha kech telefon qilyapsan. Men sizni yaxshi ko'raman. Men seni jonimdan ortiq ko'raman. O'zim. Umringiz uzoq bo'lsin oyijon. Rahmat jonim, yuragimning parchasi. Mening erkatoyim, qora shokoladim. Marmeladim. Bo'pti oyijon. Men seni juda yaxshi ko'raman. Qizim. Xo'p, Xo'p, mayli, yaxshi o'qi bolajon. xo'p. Xo'p, men sen bilan faxrlanaman, toychog'im. Xo'p. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingizmi? Ha, mama. Sizni yaxshi ko'raman. Voy, men ham sizni yaxshi ko'raman. Dunyolarga alashmayman dedingiz. Boringizga shukur. Sizni ham boringizga shukur. Umringiz uzun bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin, mehnat sevar, yaxshi qiz bo'ling doim. Alo, oyi, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Ha, rahmat bolajonim. Jannatda boshiga tosh kiydiraman, ona. Inshaalloh. Inshaalloh. Sizni ishonchingizga bola bo'laman inshaalloh, oyi. Inshaalloh, inshaalloh. Xo'jayinam oldimdalar. Hozir beraman xo'jayinga ham echki mana. Xo'p. Xo'jayin hop. Alo. Alo, hoji oyi, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, Yaxshimisiz? Rahmat, men sizni yaxshi ko'raman, hoji oyi. Men ham seni yaxshi ko'raman. Gapimga kirasan. Bergan tarbiyangizga rozi bo'ling. Ha. Alo. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar. Sizga bitta gap aytmoqchi edim sizga. Sizni yaxshi ko'raman. Chunki iloji boricha bizani ishlardan qoldirib, iloji boricha bizani o'qishimizga harakat qilganingiz uchun, ishlamay o'zingiz qilib qo'ysangiz ham baribir bizani o'qish o'qisin deb bizani boshqa ishlarni buyurmaganingiz uchun rahmat akajon. Oy jonim mani, salam, Alloh rozi bo'lsin. Sandan ham Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Adijon, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Yaxshi yuribsizmi? Allohga shukur. Bitta gapim bor edi. Hozir aytmoqchiman. Men sizni yaxshi ko'raman. Mashalloh. Sabablari ham bor uni. Menga shuncha qarayotganlaringizga mehnat qilyapsiz, menga shuncha narsa o'rgatmoqchisiz, mehnat qilishni, boshqa tomondan har xil narsalar o'rgatmoqchisiz. Shuning uchun men sizni yaxshi ko'raman. Shunga shuncha menga yordam beryapsiz, menga harakat qilyapsiz. Siz qilmagan ishlaringizni menga qildirmoqchisiz, o'rgatmoqchisiz hamma ishlaringizni. Shuning uchun rahmat sizga. O'shani aytib qo'ymoqchi edim. Mashalloh, aqlli bola bo'lgan. Hop. O'ylagan hamma yaxshi niyatlaringga yetsin. Alo, oyi, assalomu alaykum. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni rosa sevaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Sizga rahmat. Shuncha mehnat qilgan, meni shunchalik boqganingiz uchun rahmat sizga. Axira ya, yo'q, bilarkansan, yaxshi, rahmat. Mana seni yaxshi ko'raman. Mana sizni yaxshi ko'raman. Xohlayman, yaxshi qiz bo'lishingni, hayotda o'zingni o'rningni topishingni. Siz ham shunaqa yaxshi maktablarga berdik, o'qiganni. Ha. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Mana seni judayam, judayam sevaman. Oyi. Assalomu alaykum. Men sizni yaxshi ko'raman. Sizga rahmat shunchalik maktabda o'qitganingiz uchun. Rahmat sizga shunchalik tarbiya berganingiz uchun. Alo, oyijon, assalomu alaykum. Oyijon, bitta gap aytsam bo'ladimi? Men sizni yaxshi ko'raman. Dunyo turguncha turing. Ha, yaxshi. Alo, oda, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ada, men sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Oyijon, assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz, oyijon? Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizning baxtimizga sog' bo'ling. Bo'pti, oyijon. Ilohim, sizdan tani sog' bo'lsin. Ha, yaxshi. Alo, assalomu alaykum, oyijon. Yaxshimisiz, yaxshi olsin. Xola, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtingiz sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin.